La la la, la la la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la la la. La yosh edim, ko'p narsani sezmasdim. O'ynardim, kulardim, hayot sirin bilmasdim. Kunlar o'tib ulg'aydim, ko'p xatolar qildim men. Mana bugun tavba qilib bosh egaman Parvardigorimga. Xato qildim, endi bildim, yo'lim ba'zan adashdi. Nafs ortidan yugurganim qalbimni ham charchatdi. Allohim o'zing kechirgin, rahmatingdan umidim bor. Mana bugun tavba qildim, qalbim sendan madad so'rar. Mana bugun tavba qildim, mana bugun tavba qildim. Ko'p gunohlar qilganimni endi chin dildan bildim. Oxiratni o'ylaylik biz, vaqt o'tmasdan tavba qilaylik. Bir kun kelar ajal ham, kelmasidan uyg'onaylik. Bildim, ko'p gunoh qildim, beparvo yurdim dunyoda. Oxiratni o'ylamasdim, yashardim kayfu safo ichra. Nafsga ergashib ko'p bora adashdim men yo'llarda. Bugun esa tavba bilan yig'layman tunlar aro. La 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 yurardim men kayfu safo ko'chalarida. Qizlar bilan yurardim, o'ylamasdim oqibatni da. Uyimda halolim kutmoqda, sabr bilan yo'lim poylar. Men esa gunohlar ichra kezib yurdim yillar davomida. Bilardim gunoh ekanin, ammo to'xtamasdim yana. Nafs meni chorlab turardi, quloq soldim har dam unga. Bugun esa bosh egibman, ko'zlarimda nadomat bor. Mana bugun tavba qildim, Allohimga iltijom bor. Mana bugun tavba qildim, mana bugun tavba qildim. Ko'nglimdagi qora dog'ni tavba bilan yuvib oldim. Oxiratni o'ylaylik biz, yoshimiz turib tavba qilaylik. Hayot qisqa, vaqt o'tmasdan Robbimizga qaytaylik. Yoshmiz deya aldamaylik, umr o'tib ketar birdam. Kecha bo'lar bo'lib yurdik, bugun esa bulg'aydi tan. Bir zum kelar o'lim ham, sezmay qolarmiz o'sha kun. Shuning uchun tavba qilaylik, qalbimizga bersin nur. Dunyo bizni cho'rlar har kun, shirin ko'rinadi yo'li. Ammo oxir bir kun kelar, tugab qolar bu dunyomiz. Bugun bor imkon qo'limizda, tavba eshigi ochiqdir. Rahmatidan umid bo'lma, Robbim kechirguvchidir. Qancha vaqtlar bekor ketdi, qancha kunlar izsiz o'tdi. Qalbim ichra armon bo'lib, o'tmishim jim yig'lab turdi. Endi esa tavba bilan yangidan yo'l boshlayman men. Allohimga yuz buribman, hidoyatni so'rayman men. Uyimdagi halolimning sabrini endi tushundim. Ko'zlaridagi sog'inchlarni bugun qalbim bilan bildim. Gunohlarim ko'p bo'lsa-da, rahmatingdan umidim bor. Mana bugun tavba qildim, ey Robbim o'zing madadkor. Oxiratni o'ylaylik biz, vaqt hech kimni kutmaydi. Bugun yoshimiz, ertaga esa kuchimiz ham qolmaydi. Bir kun kelar ajal ham, eshik qoqib turib olar. Shunda faqat tavba bilan qalbimiz taskin topar. Mana bugun tavba qildim, ko'nglim topdi osoyishtalik. Gunohlardan yuz o'girib, izlayapman ko'klik. Hayot sinov, dunyo foniy, hech kim bunda qolmaydi. Faqat yaxshi amallar inson bilan birga ketadi. La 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 yosh edim men, ko'p narsani sezmasdim. Kulardim, o'ynardim, hayotning ma'nosini bilmasdim. Bugun esa angladimki, eng buyuk boylik iymondir. Tavba bilan bezalgan qalbing ulug'
ne'matdir. Do'stlarim, keling bugundan qalbimizni poklaylik. Oxirat o'ylab yashab, gunohlardan uzoqlashaylik. Yoshmiz taraf tavba qilaylik, vaqt tugib ketmasidan. Bir kun kelar ajal ham bizni chorlab kelmasidan. Mana bugun tavba qildim, ko'zlarimda yosh.